Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Mana shu imorat sotuvga qo'yildi. 15-16 sotik yer maydoni bor. Mana bu beton zavorlar ham shu imoratga tegishli. Og'ilxonasi bor, tualet. Mana shu yer maydoni, hovli joyi bilan yo'l bor. Mana 6 xona hisobidagi uy, bu yarmida odam yashasa bo'ladi. Bu yarmi esa hali remonti tugallanmagan. Ichki remontlari. Gaz, svet hammasi bor. Suv. Manzilimiz Samarqand viloyati Payariq tumani Javshar mahallasida. Infeksion bansan to'g'ri edi, ikkinchi qatorda. Mo'ljal o'sha yerda. Shu ham boshda yo'l kelgan.